Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. O'zbegim o'g'lonlari kanaliga xush kelibsiz. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang hamda qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Zero biz vatanimizni dunyoga tanitayotgan o'zbegim o'g'lonlari to'g'risidagi qiziqarli ma'lumotlar va videoroliklarni tayyorlab, sizlarga taqdim etib boramiz. Qani bo'lmasa biz boshladik. Kanaldan yiroqlashmang, bizni kuzatishda davom eting. Bugungi qahramonimiz Bektemir Meliqo'ziyev Ruzmatjon o'g'li. 1996 yil 8 aprel kuni O'zbekistonning Farg'ona viloyati Furqat tumanida dunyoga kelgan. Hozirgi kunda professional boksda faoliyat olib bormoqda. Hamyurtimiz o'rta vazn, ikkinchi o'rta vazn va yarim og'ir vaznlarda ringga ko'tariladi. Ham chap, ham o'ng qo'llari bilan kuchli zarba bera oladigan universal bokschi. Bo'yi 177 cm. Qo'llari yoyilgandagi uzunligi 179 cm. Pancher, nokautchi. Murabbiyi Ma'ruf Ahmedov. Bektemirning havaskor boksda qo'lga kiritgan natijalari bilan tanishsak. Yarim o'rta vazn. 69 kg bo'lgan vaznda 2014 yilda yoshlar o'rtasida bo'lib o'tgan Osiyo chempionatining oltin medal sohibi. Yarim o'rta 69 kg bo'lgan vaznda 2014 yil yoshlar o'rtasida bo'lib o'tgan Jahon chempionatining oltin medal sohibi. Yarim o'rta 69 kg bo'lgan vaznda 2014 yilda yoshlar o'rtasida o'tkazilgan Olimpiada o'yinlari oltin medal sohibi. O'rta 75 kg bo'lgan vaznda 2015 yil Osiyo chempioni oltin medal sohibi. O'rta 75 kg bo'lgan vaznda 2015 yil boks bo'yicha jahon chempionatining kumush medal sohibi. O'rta 75 kg bo'lgan vaznda 2016 yil Rio-de-Janeiroda bo'lib o'tgan Olimpiada o'yinlarining kumush medal sohibi. O'rta og'ir 81 kg vaznda 2017 yil Osiyo chempioni oltin medal sohibi hamda o'rta og'ir 81 kg bo'lgan vaznda 2017 yil boks bo'yicha bo'lib o'tgan jahon chempionatining bronza medallari sohibidir. O'zbegim o'g'loni ko'rsatgan ushbu natijalar uchun 2016 yilda hukumatimiz tomonidan O'zbekiston iftixori ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Bektemir Meliqo'ziyev prof boksdagi debyut jangida 2019 yilning 13 iyunida argentinalik bokschi Martin Fidel Riosga qarshi ringga ko'tarilgan va 6 raundga mo'ljallangan jangni 1 raunddayoq raqibini nokautga uchratib, jangni muddatidan oldin nihoyasiga yetkazgan. O'zbek o'g'loni prof boksdagi ikkinchi jangini 2019 yilning 30 avgustida meksikalik bokschi Ricardo Adrian Luna Floresga qarshi o'tkazgan va ushbu jangda ham raqibini 1 raunddayoq nokautga uchratib, muddatidan oldin g'alabani qo'lga kiritgan. Temur profringdagi 3 jangini 2019 yil 2 noyabr kuni amerikalik bokschi Clay Collardga qarshi o'tkazgan. Raqibini 4 raundda texnik nokautga uchratib, jangni o'z foydasiga hal qilgan. Profringdagi 4 jangini esa 2019 yil 13 dekabrda yana bir amerikalik bokschi Von Alexanderga qarshi o'tkazgan. 10 raund davom etgan jangda hakamlarning qaroriga ko'ra hamyurtimiz g'olib deb topilgan. Bektemir Meliqo'ziyev profringdagi 5 jangini 2020 yil 14 fevralda meksikalik bokschi Oscar Cortezga qarshi o'tkazib, 1 raundning 2 daqiqasidayoq raqibini nokautga uchrata oldi. O'zbek o'g'loni profringdagi 6 jangini 2020 yil 30 oktyabr kuni yana bir meksikalik bokschi Alan Campaga qarshi o'tkazdi va 3 raundda raqibini nokautga uchratib, jangni muddatidan oldin o'z foydasiga hal qildi. Bektemir profringdagi 7 jangini kuni kecha 2021 yilning 13 fevralida amerikalik bokschi Morgan Fitchga qarshi o'tkazdi. Bektemir raqibiga umuman imkoniyat qoldirmagan holda 3 raundda nokautga uchratib, hozircha oxirgi jangini ham muddatidan oldin nihoyasiga yetkazdi. Prof ringdagi barcha janglarini
Professional boks uchog'i bo'lmish Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tkazgan. 7 ta jang, 7 ta g'alaba, 6 ta nokaut. Bektemir O'zbekistonni butun dunyoga tanitayotgan haqiqiy o'zbegim o'g'lonlaridan biridir. Biz Bektemirga kelgusidagi janglarda ham omad va zafarlar tilab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat aziz do'stlar. Kanaldan yiroqlashmang, bizni kuzatishda davom eting.